Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Rabbena yessir lana ve la tuassir aleyna ve temmin bil hayr. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz okuyucular, bugundan Taysiru Sarf kitobi asosida sarf ilmini o'rganishni boshlaymiz. Birinchi dars. Sarf ilmi kalimalarning yolg'iz shakldagi holatlarini va fe'llarning tuslanishini o'rgatadigan ilm hisoblanadi. Arab tilida biror ma'noni anglatgan so'zga kalima deyiladi. Kalima 3 qismga bo'linadi: fe'l, ism va harf. İsim müstakil mananı anglatıp biror zamanını bildirmegen kelimege isim deyiladi. Misal kitabun, kitap. Mana bar, müstakil manası kitap digende tort burçak, kağızdan, kağızlar yığındısıdan ibaret bir narsa ko'z oldimizga keladi, ammo uning zamoni yo'q. Kitob qachongi kitob? Kechagimi, bugungimi, ertangimi degan narsa kitob kalimasida yo'q. Yoki qalamun, qalam da ham xuddi shunday. Keyingisi fe'l müstakil mananı anglatıp, birar zamanga dalalat kılgen kelimege fiil deyiladi. Misal, darabe, urdu, utgen zamanda. Darabe de hem uruş manası var, hem kaçan urdu, utgen zamanda. Keçe bir hafta aldın, bir oy oldin, bir yil oldin va hokazo o'tgan zamonni ham bildiradi. Harf mustaqil ma'noga ega bo'lmagan hamda biror zamonni ifoda etmagan kalimaga harf deyiladi. Misol min dan qo'shimchasi, ila ga qo'shimchasi. Harfda mustaqil ma'nosi yo'q. Harfni ma'nosi bor. Qo'shimcha ga qo'shimchasini bildirib turibdi, dan qo'shimchasini bildirib turibdi. Ammo ga yoki dan, da deb qo'shimcha bilan gapirsangiz, ikkinchi odam hech narsani tushunmaganligi uchun demak, bu ma'noga ega bo'lmagan hamda zamoni ham yo'q kalima hisoblanadi. Fe'l harflarning adadiga ko'ra, demak, harflarni son sanog'iga ko'ra ikki qismga bo'linadi. Sulosiy 3 harfli fe'llar, masalan, daroba 3 ta harfdan iborat, dot, re, b harflardan iborat. Ruboiy 4 harfli, masalan, dahroja, yumalatdi. Dahroja
to'rt harfli fe'l hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.